assalomu alaykum do'stlar bugun biz sizlar bilan yana men islombek sizlarga bugungi fridrix usulimizni oll qismlarini o'rgatib o'tamiz va batafsil do'stlar gapni cho'zib o'tirmaymiz xullas biz o'z darslarimizni tezkorlik holatda boshlaymiz sababi sizlarga o'tgan safargi darslarimizda batafsil tushuntirib o'tganmiz oll pll va F2L qismlarini farqlarini o'shuning uchun hozir OLL o qismini o'rgatib o'tamiz xo'sh bizaga o qim mana bunaqa ko'rinishga kelishligi kerak kere edi ya'ni tepa taraflari to'liq sariq va qolgan tarafi esa bizga уже qaysi qismga keladi albatta pll qismlariga keladi PLL qismi formulalar orqali biz bu kubru terishimiz mumkin bo'ladi A endi hozir biz mana shu holatga keltirish uchun ya'ni tepani to'liq sariq holatga keltirish uchun uchinchi qatorimizni oll qismdagi formulalardan foydalanamiz yani unda biz o'z darslarimizni boshlaymiz darsni boshlashdan oldin sizlarga yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman agar kanalimizga yangi bo'lsanglar подписаться tugmasini bosib qo'yinglar va doimiy qatnashuvchilar doimiy obunachilarimiz bo'lsanglar bitta liyk sizlardan поdderjka qani unda boshladik do'stlar mana bizada birinchi holatimiz mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi ya'ni mana bu blok yana bitta tarafi sariq holatlari va mana bu holatda va mana bu uchchalasi bizaga nima sariq holatlarni tepada emas bittasi bu tarafda bittasi be tarafda bittasi bu tarafda ketma ketligini eslab qoldinglar mana shu holatdagi ko'rinihni sizlarga hozir ko'rsatib o'tib ketamiz bu holatdagini bu oatni amalga oshirish uchun biz mana bunaqa oatda ushlab olishimiz kerak bo'ladi bu y tarafda bittsi bittasi bu y tarafda oldimizda bittasi bu q tarafda qaranglar ketma ket hammasi bu tarafda joylashgan burchaklar o'sha sariqlarni tepaga ko'tarib chiqish formulasini amalga oshiramiz qani unda ketdik r yu двa r shtrix yu shriх r yu shtrix va r, r shtrix qismlardan iborat mana tayyor keyingi holatimiz esa mana bunaqa holatda bo'ladi ya'ni bizaga qarab turgan holati va mana shu holatda ya'ni mana bunaqasiga aylantirib o'tirmasdan aynan boyagi holatga keltirish mana shu holatda va bizaga bu joydagi oq ok, sariq burchaklarimiz bu holatda bu holatda va bu holatda turgan bo'ladi o'sha holatdagi shakllarni amalga oshirib o'tib ketamiz boya shu holatda ushlaganimizda qanaqa ko'rinib turgani sabu yoqtr turganda sariq bunisi buyoq tarafda a bunisi esa bu yoqtra turganda endi esa ko'rib turibsizlar bizaga boshqacha holtda ko'rinib turibdi xo'sh shu holatda amalga oshirib ketadigan formulamiz r u r shrix yu r u dva va r shrix koga ko'rinishdan iborat bo'ladi shu holatda amalga oshiramiz va tepalari to'liq holatda sariq bo'ldi endigi holatimiz plyus holatda bo'ladi sizlarga mana bunaqa holatda plus holati bo'ladi endi barcha sariqlarimizni tepaga ko'tarib chiqishimiz kerak bo'ladi ya'ni ikkita sarig'miz buyoq tarafda bo'lishi kerak va ikkita sarig'imiz buyoq orqa tarafda ko'rinadigan bo'ladi shu holatdagi shaklni biz tepaga chiqarishimiz kerak bo'ladi bu ye rfda oldimizda va orqasidagi ikkita sariqlarni tepaga chiqarishimiz kerak bo'ladi va albatta shu formula orqali amalga oshiramiz r, r u дva r sшhтрих yu shtrix r u r shtrих yu shrix r U shriх va r shrix formasini amalga oshirib tepasini polniy sariq holatga keltiramiz va keyingi holatimiz endi bu holatimiz ham plyus holatda bo'ladi faqat bizaga qarab turgan tepaga chiqish kerak bo'lgan sariqlarimiz bunaqa holatda emas ikkitasi buyoq tarafda bo'ladi ikkita sarig'imiz va ikkita sarig'imiz mana bu holatda bittasi bu bittasi bu holatda mana shu holatdagi sariqlar ko'rinishi bo'ladi shu sariqlarni tepaga chiqarishimiz kerak bo'ladi va ushbu formani amalga oshiramiz r U дva r 2 u штрих r 2 u шhtriх r 2 u 2 va r qismlardan iborat kelishdii va bizda keyingi holatimiz mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi mana bu ikkita qatorimiz полный sariq tepa holatda va mana bunaqa ko'rinishda ikkitasini tepaga chiqarishimiz kerak bo'ladi bu ikkalasi mana bu bitta sariq butarafda bitta sariq buyo tarafda holatdaglar bo'ladi va keyingi ishini amalga oshiramiz ya'ni mana bu ikkalasini tepaga chiqarish quyidagi formulani amalga oshirishimiz kerak bo'ladi r kichkina r bizada mana bunaqa ko'rinishda edi kichkina r va u r shtrix yu shtrix va kichkina r shtrix f r va f shtrix ko'rinishida amalga oshiramiz endigi holatimiz e, mana bu ikkala burchagga terilmagan holatda bo'ladi bu burchagimiz e, bittasi sariq buyo tarafda bittasi sariq be tarafda bo'ladi mana bu va mana bu holatlarda bo'ladi bu holatlarni tepaga chiqarishimiz uchun e, y kichkina y va f shtrix r yu r shtrix yu shtrix r shtrix f va Er. dan tashkil topgan formulalar va like keyingi ko'rinishimizda esa se sizlarga mana bu holatdagilar ya'ni ikkala sariq tarafi bizga qarab turgan bo'ladi qolganlari terilgan автоматически shu holatdagi sariqlarni tepaga chiqarishimiz kerak xo'sh qani ketdik r дwa d r shtrix yu dva r er, d shtrix r shtrix U2 va r shtriхdn iborat bizda keyingi ko'rinishlarimiz esa t holatdagi ko'rinishlari mana bunaqa holatda bo'ladi bu mana qarasanglar t holatda to'g'rimi t holatdagi ko'rinishlarimiz mana bunaqa holatda ushlab olamiz va bizga sariq ranglarimiz bitta ikkitasi bu tarafda va ikkitasi bu tarafda keyin xuddi shunaqa tarafda bo'ladi va shularni tepaga chiqarishimiz kerak bo'ladi ushbu joyni qanday amalga oshiramiz an endi mana shunaqa holtda ushlab olib formulani amalga oshiramiz xo'sh r u r shrix u shtrix r shtrix f r f shrix va tepalar sari bo'ldi keyingi holatimiz mana bunaqa holat bo'ladi bu ham t holatda mana ko'rinib turibdi turibsizlar holatda va bitta rebromiz bu yoq tarafdagi sariq kkinchi rebromiz bu yo taraf sariq lekin mana bu ikki ikkala burchagimiz boru bu yo tarafdagi sariqlar bu tarafga o'tib qoladi mana mana shu holatdagi saroyni tepaga qaratish uchun qaysi formulani amalga oshiramiz f yu r u r shtrix yu shtrix va f shtrix tushundinglar mana buni bitta tushirib bitta pifa qi oib fni qaytarib qo'ysanglar bo'ldi holatdagi ko'rinishlarimiz shu ikkitagina holat edi va undan keyingi holatimiz kvadratik holatdagi ko'rinishlar bo'ladi xo'sh ya'ni tarafı, kvadrat shakl degan bitta burchak tarafi kvadrat holatida bo'ladi qolgan mana bu liniyasi ya'ni l holatdagi liniyasi har xil tarafda ya'ni tepaga sariqlarni chiqarishimiz kerak bo'ladi bu holatdagi ko'rinishimizda ikkita sariq bo tarafda bo'ladi va ikkita sarig'i buo tarafda tepa tarafda mana va bitta sarig'i buo tarafda sizlarga bundan boshqacha holatda bo'lishi mumkin ikkita holati bor mana shuna holat ikkita holat boshqa shakld bo'lishi mumkin emas ikkita holatni ko'rsatib o'tamiz bu birinchi holatda mana bunaqa oada ushlab olishimiz kerak bu holatni amalga oshirishimiz uchun va biz r kichkina r shriхx u dva r u r shтрих yu va kichkina r formasini amalga oshirsak tepasi полный sariq holatiga keladi va keyingisi ushbu holatda bo'ladi ya'ni bu holatda mana bu tarafimiz kvadratik holatda va ikkita sarig'imiz bu yoq tarafda ikkita sarig'imiz bu yoq tarafda va bitta sarigimiz bu yoq holatda bundan boshqacha holat bo'lishi mumkin emas ani kvadratik holatda bo'lsa ham bu yoqqa yoki bu yoqqa aylantirib o'sha ikkita formulaga to'g'ilab olib ishlab ketaveramiz qani unda shbu formulani ushbu holatda amalga oshirib ketamiz kichkina r u двa r shtriх yu shtrix r shrix va kichkina r er shtrix formulasini amalga oshiramiz va tepasi sariq bo'ldi yani endi esa s holatidai ya'ni ruscha s holatidagi ko'rinishlarni ko'rsatib o'tamiz ya'ni ushbu ko'rinishdagi bu ni şey mana bunaqa qo tepadan qaraganimizda mana bu ruscha s holatiga ko'rinib turibdi to'g'rimi mana shu holatda biza formulalarimizni ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi bunda bittasi mana bu holatda sariq buyoq qaragan bo'ladi va qolgan sariq ranglarimiz bittasi b tarafda bittasi be tarafda bittasi be tarafda bu ikkalasi qarama qarshi bu ikkalasi qarama qarshi holatda turgan bo'ladi va ushbu formulani amalga oshirishimiz kerak bo'ladi xo'sh mana shunaqa holada ushlab olamiz va r U, R2, u şuruş, r 2 u shtrix r shtrix f r U, r u shtrix va f shtrix formulani amalga oshirsak tepasi yana sariq ko'rinishga kelib qoladi va keyingisi s holatdagi ko'rinishimiz keyingi s holatimiz mana bunaqa holatda bo'ladi ya'ni s buyagisi tarafda turganda endi buo tarafda teskari holatda turadi va mana bu bitta sariq buo tarafda turadi ikkinchi sariq esa buo tarafda va qolgan ikkita sariq ham buo tarafda bo'ladi buo tarafda emas buo tarafda bo'ladi shunisiga chalg'maymiz va ushbu formulani amalga oshirib ketamiz bitta ko'rsatib o'tib ko'rinishini r shtrix yu shtrix r shtrix f r f shtrix yu va r holatlari va C shakli ham o'z nihoyasiga yetdi endi keyingisi w holati ya'ni W shakli ko'rinishida keladi sizlarga shbu holatni ham ko'rsatib o'tib ketamiz keyingi holatimiz shu W holati ya'ni mana bunaqa ko'ringanda sizlarga w holatini eslatib turibdi to'g'rimi shu holatda biz qanaqa formulai amalga oshirishimiz kerak yana mana bu bittasi buyeq tarafda sariq ikkitasi mana buy tarafda bittasi mana bu tarafda sariq bu holatda kichkina yigrik to bir ikki marta amalga oshiramizdda ya'ni ko'rinib turgan sizlarga formulani ikkinchisini amalga oshiryapman bunda ketdik yigrik tuni amalga oshirdik va r u r shtrix f shtrix r U, r shtrix yu shriх r shtrих f r U shтрих r shtrix f r f shtrix va yana tepadagi holatimiz yana sariq holatiga yetib keldi va keyingi w holatimiz bu w miz mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi вот mana bunaqasiga qarashinglar bu ham dw holatda u bunaqasida yaqqol ko'rinib turadi ikkita sarigimiz bunda buyo tarafda bitta sarig'miz bu y tarafda bitta sarigimiz buyo tarafda turadi вот shu ko'rinishda ushlab turamiz va ushbu formulani amalga oshirishimiz kerak bo'ladi r u r shtrix yu r u shtrix r shtrix yu shtrix r shtrix f, r f f er, штрих er do'stlar shu joyda biz o'z video darsligimizning birinchi qismini tugatamiz sababi OLL l l qismni formulasi sal ko'proqlik uchun biz 2 qism yoki 3 qismga ajratamiz keyingi darslarimizda sizlar bilan ko'rishib qolguncha xayr sog' ol, salomat bo'ling videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib ushbu videoimizni tugatishimiz mumkin bo'ladi